Biz bandamiz, biz gunohkor, Xudoga qildik biz nolalar. O'tdi yillar, bir zamonlar, o'tdi qancha-qancha sulolalar. Bari kurashdi, bari vatanni uchun, jannatdan bo'lsin joylari. Lekin hech biri, lekin hech qachon vatanga ko'tarmas yoylarin. Qara zamonga, kimi tan olgan, qo'shinin yig'ib biz tomonga. Shuncha yillik o'zbekning iymonin chiqarmoqchimi yomonga? Ey Xudoyim, bergin insof, axir hammamiz ham-ku inson. Yaratding bizni, jon berding bizga, qurbon aylamasin inson. Biz bandamiz, biz Xudoyim, o'zing qo'llab quvvatla doim. Bu g'anim kimsalar nimaki desalar, iymonim saqlab doim. Berding vatan, berding zamin, qudratingga bo'ldim man amin. Biz o'zbeklar uchun vatan bittadur, barchamizniki bu zamin. Ovozim boricha kuyladim yana, vatanim uchundir hammasi. Qurol ko'tarish, vatanini sotish, o'zini portlatish nimasi? Osmoning sarg'ish, tekkami qarg'ish, aytchi, topdingmi bitta baxt? O'z yurtingda bo'lsang ham nochor, o'zga yurtdan izlamagin taxt. Biz bandamiz, ojiz tandamiz, bor-ku oxiratning so'rog'i. Har kim axir o'z taqdirin topshirar ajalning o'rog'i. O'z millatim, o'z g'ururim uchun kurashmasam men netay? Ko'm-ko'k osmon, oila, vatan uchun men jonimni fido etay. O'zbekiston degan davlatim bugun sha'nini ko'taraman san'atda. Nur taratar bu san'atda, hammani e'tiborin qaratar. Berding vatan, berding zamin, qudratingga bo'ldim man amin. Biz o'zbeklar uchun vatan bittadur, barchamizniki bu zamin. Biz bandamiz, biz gunohkor, Xudoga qildik biz nolalar. O'tdi yillar, bir zamonlar, o'tdi qancha-qancha sulolalar. Bari kurashdi, bari vatanni uchun, jannatdan bo'lsin joylari. Lekin hech biri, lekin hech qachon vatanga ko'tarmas yoylarin. Biz bandamiz, biz gunohkor, Xudoga qildik biz nolalar. O'tdi yillar, bir zamonlar, o'tdi qancha-qancha sulolalar. Bari kurashdi, bari vatanni uchun, jannatdan bo'lsin joylari. Lekin hech biri, lekin hech qachon vatanga ko'tarmas yoylarin. Qara zamonga, kimi tan olgan, qo'shinin yig'ib biz tomonga. Shuncha yillik o'zbekning iymonin chiqarmoqchimi yomonga? Ey Xudoyim, bergin insof, axir hammamiz ham-ku inson. Yaratding bizni, jon berding bizga, qurbon aylamasin inson. Biz bandamiz, biz Xudoyim, o'zing qo'llab quvvatla doim. Bu g'anim kimsalar nimaki desalar, iymonim saqlab doim. Berding vatan, berding zamin, qudratingga bo'ldim man amin. Biz o'zbeklar uchun vatan bittadur, barchamizniki bu zamin. Ovozim boricha kuyladim yana, vatanim uchundir hammasi. Qurol ko'tarish, vatanini sotish, o'zini portlatish nimasi? Osmoning sarg'ish, tekkami qarg'ish, aytchi, topdingmi bitta baxt? O'z yurtingda bo'lsang ham nochor, o'zga yurtdan izlamagin taxt. Biz bandamiz, ojiz tandamiz, bor-ku oxiratning so'rog'i. Har kim axir o'z taqdirin topshirar ajalning o'rog'i. O'z millatim, o'z g'ururim uchun kurashmasam men netay? Ko'm-ko'k osmon, oila, vatan uchun men jonimni fido etay. O'zbekiston degan davlatim bugun sha'nini ko'taraman san'atda. Nur taratar bu san'atda, hammani e'tiborin qaratar. Berding vatan, berding zamin, qudratingga bo'ldim man amin. Biz o'zbeklar uchun vatan bittadur, barchamizniki bu zamin. Biz bandamiz, biz gunohkor, Xudoga qildik biz nolalar. O'tdi yillar, bir zamonlar, o'tdi qancha qancha sulolalar. Bari kurashdi, bari vatanni uchun jannatdan bo'lsin joylari. Lekin hech biri, lekin hech qachon vatanga ko'tarmas yoylarin. Biz bandamiz, biz gunohkor, Xudoga qildik biz nolalar. O'tdi yillar, bir zamonlar, o'tdi qancha qancha sulolalar. Bari kurashdi, bari vatanni uchun jannatdan bo'lsin joylari. Lekin hech biri, lekin hech qachon vatanga ko'tarmas yoylarin. Qara zamonga kimidan olgan qo'shinin yig'ib biz tomonga. Shuncha yillik o'zbekning iymonin chiqarmoqchimi yomonga? Ey Xudoyim, bergin insof, axir hammamiz ham-ku inson. Yaratding bizni, jon berding bizga, qurbon aylamasin inson. Biz bandamiz, biz Xudoyim, o'zing qo'llab quvvatla doim. Bu g'anim kimsalar nimaki desalar, iymonim saqlab doim. Berding vatan, berding zamin, qudratingga bo'ldim man amin.